Alaykum, hurmatli aziz hamkorlar, yaxshimisizlar, do'stlar, qadrdonlar? Qaranglar, maxsus o'zim uchun bitta zo'r narsa заказ qildim Greenleafda, мужской косметический набор i, yuzni yoshartiruvchi, oqartiruvchi, namlantiruvchi. Faqat ayollar, sizlar chiroyli bo'laverasizlarmi? Yigitlarimiz ham, erkaklarimiz ham chiroyli bo'lsin. Mana, ajoyib narsa заказ qildim, kelibdi bu. Yuzni tozalovchi пенка si, bunisi anaqasimi? Тонер i. Тонер i bu. Mana bunisi krem, кремовый набор bu. Buni internetda ko'rib qoldim, Greenleafga keldi. Hurmatli yigitlar, sizlar ham, mana, xitoyliklar, bilasizlarki, yuziga hashsha mabodo adashib qo'nib qolsa, yiqilib, tayib yiqilaveradi. Bizlarda ham yuzlarimiz shunaqa bo'lishi kerak, to'g'rimi? Bugun men treningga bu kishini eshitib o'tirib, ichimdan bu kishi betiga nima surtdi ekan deb o'ylab o'tirdim. Mana, guvohi bo'ldim. Mana, ajoyib kremlari kelibdi, qaranglar, biz uchun. O'ylab o'tirdim. Assalomu alaykum. Xudo xohlasa, buni yana ishlatib, effektini, результат ini aytaman sizlarga. Вообще dahshat. Vau, zo'r ekan. Bu Морской. menimcha anaqa oxirida surtadigan kremi, to'g'rimi, ha? Shunday. Kremi hammasini 100% bilmayman, bir so'rab so'rab o'rganib olyapman. Buni men anaqasini ishlatganman, bunisi boshqacha kremligini ishlatardim uyda, qora bo'lardi u. Bunisini endi hozir olyapman, yangi keldi. Va buni ham, xudo xohlasa, sizlarga ishlatib, проба sini qilamiz. Azizlarim, olinglar, yigitlar, hurmatli opalar, eringlarga подарка qilinglar yangi yilga sovg'a Bayram qilib. yaqin. Mana, bayram yaqin, olib, mazza qilib ishlatsa bo'ladi. Mana bu anaqa ko'rinish ekan, yo'q, bu Bu bunaqa. Крышка si ochiladi, keyin Ha, mana bunaqada ochiladi. Сыворотка, bu yoshartiruvchi. Ha, yoshartiruvchi. Namlay, namlay. Bu ikkinchi ishlataman, ha, buni. Aha, bu man bundan birinchi yuvaman. Умывалка. Умывалка si bu. Ajoyib. Xullas, Greenleafni Cialux brendidagi kosmetikalarni olinglar, yigitlar. Ayollarni женский si вообще удар, menimcha, мужской si undan ham удар bo'lishiga ishonaman. Ishlatib ko'rib, albatta sizlarga проба sini aytaman. Zo'r lekin. Вообще men reklamasini ko'rganimda, men Xitoyda ko'rib kelgandim buni. Ana, O'zbekistonimizga ham yetib kelibdi. Так что Greenleaf zo'r, mahsulotlari вообще удар. Olish kerak, ishlatish kerak, foydalanish kerak. Hammaga tavsiya Коробка lari o'zi ham qilamiz. Вообще культурный, qaranglar. Подарочный, подарка ga ham bo'ladi bu. Judayam ajoyib. Mana bular turishini qaranglar. Кодовый uchtalik набор imiz. Набор. Kelib qolinglar, Greenleaf'da kosmetika набор larni olib ishlatinglar o'zinglar uchun. Mana.